Jori yilda 338 ming nafar yigit-qizga shartnoma mablag'larini to'lashlari, xorijiy til va zamonaviy kasblarni o'rganishlari uchun 444 milliard so'mlik moddiy yordam ko'rsatildi. Bu haqda Oliy Majlis Qonunchilik palatasi spikerining yoshlar bilan o'tkazilgan uchrashuvida aytib o'tildi. Shuningdek, ilk bor tashkil etilgan uchrashuvda yoshlarning huquq va manfaatlarini ta'minlash, ularning bilim olishi, ishlashi uchun yaratilgan imkoniyatlar va istiqboldagi rejalar xususida o'zaro fikr almashildi. Yoshlar mamlakatni rivojlantirish yo'lida o'zlarining takliflari bilan o'rtoqlashdi. Qonunchilik palatasi spikeri yoshlar masalasi davlat darajasiga ko'tarilganligi, ularga bo'lgan e'tibor va imkoniyatlarning har qachongidan ko'payganini alohida ta'kidladi. Yoshlarga oid davlat siyosatida xalqaro hamkorlikni yanada kuchaytirish masalalariga ham alohida to'xtalib o'tdi. Yig'ilishda qayd etilganidek, o'tgan davr mobaynida yoshlarga oid 100 dan ortiq qonun hujjatlari qabul qilinib, joylarda ijrosi ta'minlangan. Jumladan, har bir mahallada yoshlar bandligi dasturi amalga oshirilib, unga ko'ra 2023 yilning o'zida 236 ming nafar ishsiz yigit-qiz va 189 ming nafar maktab bitiruvchisining bandligi ta'minlandi. Bugungi uchrashuv yoshlarimiz uchun qaysidir ma'noda takliflar platformasiga aylandi. Uchrashuv doirasi o'zlarining taklif va tashabbuslari va so'nggi yillarda o'zlarining olib borgan faoliyatlari-yu joylardagi targ'ibot haqida ham ma'lumot berib o'tdilar. Uchrashuv onlayn va offlayn tarzda bo'lib o'tdi. Viloyatlardan 1000 dan ortiq yoshlar ham o'zlarining taklif va mulohazalari bilan yig'ilishda onlayn tartibda ishtirok etdi. Yoshlar ishlari agentligi hamda parlamentning hamkorligi qanday darajada ketayotganligi va siyosiy jarayonlarda yoshlarning ulushi qanday ekanligi va shunday jihat borki, butun dunyoda, butun dunyo parlamentlarida yoshlarning ulushi atigi 2% tashkil etgan holda, O'zbekistonda bu ko'rsatkich 6% tashkil etadi va bu ham juda ham e'tiborga molik jihat hisoblanadi va kelayotgan parlamentlik saylovlarida ham yoshlarning faolligi kutilayotganligi va bu foiz ko'rsatkichlari yana ham oshishi kutilayotganligi ham alohida ta'kidlab o'tildi.